ko'pincha yemr spektr bilan ishlaganda sizga spektr bilan birgalikda mana shu molekulaning shunchaki umumiy emperik formulasi beriladi va emperik formula bizda uglevodorodlarda ayniqsa vodorod defitsiti indeksini aniqlashga yordam beradi va bu ma'lumot molekula strukturasini aniqlashda asosiy ma'lumotlardan biri bo'lishi mumkin xo'sh buni qanday aniqlaymiz aslida mana shu vodorod defitsiti indeksi bu nima agarda birinchi molekulaga e'tibor bersak bu yerda geksan molekulasi keltirilgan unda oltita uglerod va o'n to'rtta vodorod bor ekan alkanlar en eng to'yingan uglevodorodlar hisoblanadi ya'ni ularda umuman qo'sh bog' ham halqa ham yo'q uglerodlar har bir vodorodga sigma bog' orqali bog'langan va bu holatda to'yingan molekulada umumiy formulani biz mana bunday aniqlashimiz mumkin uglerodlar sonini enta deb olsam enta uglerod bor deb olsam unda vodorodlar soni vodorodlar bizda n to'g'rirog'i ikki n plyus ikkitani tashkil etadi ikki n plus ikkita vodorod mavjud bo'ladi xuddi shu holatga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi uglerodlar soni bizda oltitani tashkil etyapti oltita uglerod vodorodlar soni esa endi mana bu formulaga qo'yib ko'raman demak 2 ko'paytirilgan 6 qo'shilgan 2. demak 2 ni 6 ga ko'paytirsak 12, 2 ni qo'shsak 14. demak haqiqatdan ham mana bu modda to'yingan ekan va to'yingan moddadagi vodorodlar sonini biz aynan mana bu formula bilan aniqlashimiz mumkin ekan mana bu formula orqali aniqlashimiz mumkin ekan keyingi molekulachi keyingi molekula geksen molekulasi geksen molekulasini ko'rishimiz mumkin mana isa, yani sabab, berin, uglirot blan, uglirot ortaste, bu yerda keltirilgan unda uglerodlar soni oltitani vodorodlar soni o'n ikkitani tashkil etyapti bunga sabab esa ya'ni vodorodlar sonining kamayib qolishiga sabab mana bu qo'sh bog' bo'lyapti e'tibor bering qo'sh bog' hosil bo'lganligi uchun uglerod bilan uglerod o'rtasida yana bitta bog' hosil bo'lganligi uchun ikkita uglerod bittadan vodorodga bog'lanishni yo'qotishga majbur bo'lyapti va mana bu modda formulasidan bu modda formulasiga o'tganimizda ikkita vodorod kamayyapti xuddi shu holatni biz mana bu molekulada ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi siklo geksan siklogeksanda uglerodlar soni oltitani vodorodlar soni o'n ikkitani tashkil etmoqda ya'ni bu yerda ham endi to'yingan moddaga nisbatan vodorodlar soni ikkitaga kam va har ikkita vodorodga ya'ni bir juft vodorodga biz bitta vodorod defitsit indeksi to'g'ri keladi deyishimiz mumkin ya'ni mana bu moddadagi vodorod defitsit indeksi vodorod defitsiti indeksi bizda birga teng eslab qoldingiza ikkita vodorod kamayishi bitta darajadagi vodorod defitsit indeksini keltirib chiqaradi chunki bizda aynan vodorod defitsit indeksi darajasi so'raladi bu moddada ham to'yingan moddaga nisbatan vodorodlar soni ikkitaga kam shuning uchun bu holatda ham vodorod defitsiti indeksi birga teng xo'sh xulosa chiqarishimiz mumkin mana bu molekulada bitta qo'sh bog' borligi uchun vodorod defitsit indeksi birni tashkil etyapti bu moddada esa bitta halqa borligi uchun vodorod defitsiti indeksi yana birni tashkil etyapti xo'sh mana bu moddadachi bu moddada ham vodorod defitsit indeksini aniqlashimiz mumkinmi bizda uglerodlar soni benzol molekulasida oltitani tashkil etadi vodorodlar esa oltitani to'yingan oltita uglerodga ega bo'lgan moddada vodorodlar soni o'n to'rttani tashkil etishi kerak edi va biz o'n to'rtdan oltini ayiradigan bo'lsak sakkizta vodorod kamligini ko'rishimiz mumkin sakkizta vodorod esa bu to'rt juft vodorod degani demak to'rt juft vodorod yo'q bundan bilishimiz mumkinki bu yerda vodorod defitsiti indeksi 4 <tort> ga teng ekan va nima uchun u 4 ga teng chunki e'tibor bering bu yerda 3 ta qo'shbog' bor 3 ta qo'shbog' va bundan tashqari bitta -ta xalqa bor bitta xalqa bor demak biz qo'shbog'lar soniga xalqalar sonini qo'shsak unda vodorod defitsit indeksini olishimiz mumkin ekan mana bu yerda bitta xalqa bormi? qo'shbog'lar soni ta edi demak vodorod defitsit indeksi birga teng bu yerdachi qo'sh bog'lar soni bitta edi halqalar soni ta edi demak vodorod defitsiti indeksi bittani tashkil etyapti buni bilib oldik qo'shbog'lar sonini mana bu halqalar soniga qo'shsak vodorod defitsit indeksini olishimiz mumkin ekan aynan qo'shbog'lar deb eslab qolmang kelinglar pi bog' sonini deb aytaylik chunki uch bog' bo'lsa uch bog'ni biz ikkita qo'shbog' sifatida olamiz ya'ni ikkita pi bog' borligi uchun va u ya'ni uch bog' bizda ikkita darajadagi vodorod defitsit indeksini beradi xo'sh bundan tashqari vodorod defitsit indeksini umumiy formulaga qarab ham hisoblash mumkin buning uchun nima qilishimiz kerak formulani yozaman vodorod defitsiti indeksi teng bo'ladi bizda avvalambor biz mana shu uglerodlar soniga xos bo'lgan mos bo'lgan eng to'yingan molekulaning vodorodlar sonini hisoblab olishimiz kerak ekan to'g'rimi o'n to'rtdan oltini ayirdik mana shu o'n to'rt qayerdan kelib chiqdi uglerodlar sonini demak uglerod sonini biz ko'paytirishimiz kerak nechchiga ikkiga to'g'rimi ikkiga uglerodlar sonini ko'paytiraman va qo'shaman ikkini shunda vodorodlar soni kelib chiqadi to'yingan modda uchun endi bu sondan bizdagi molekula tarkibidagi vodorodlar sonini ayirib tashlayman ya'ni mana bu qiymatni ayirib tashlayman shundan so'ng bu chiqqan qiymatni ikkiga bo'lishim mumkin yoki bir taqsim ikkiga ko'paytirishim mumkin bo'ladi chunki biz har bir juft vodorod uchun bitta vodorod defitsit indeksini hisoblayapmiz ya'ni ikki barobar kamroq qiymatga ega bo'lamiz masalan mana bu modda uchun hisoblab ko'raylik xuddi shu qiymatni demak teng biroz joy ochib olaman mana bu bir taqsim ikkini yozib olaman bir taqsim ikki ko'paytirilgan uglerodlar soni oltitani tashkil etyapti demak ikkini ko'paytiraman oltiga uglerodlar soniga qo'shaman ikkini va ayiraman vodorodlar sonini oltini demak oltini ayiraman ikkini oltiga ko'paytirsak o'n ikkiga teng bo'ladi demak teng bir taqsim ikki o'n ikki ayrilgan to'rt deylik to'rt chunki ikkini qo'shib oltini ayirish to'rtni ayirish degani mana bunday o'n ikkidan to'rtni ayirsak sakkiz sakkizni ikkiga bo'lsak yoki bir taqsim ikkiga ko'paytirsak bu ham to'rtga teng bo'ladi mana shu holatdan ko'rishimiz mumkinki to'rt qiymatga ega bo'lgan vodorod defitsit indeksini ko'rsangiz siz molekula tarkibida aromatik xalqi borligini o'ylashingiz mumkin bo'ladi albatta bu variantlardan biri har doim ham to'rt vodorod indeksi bor holatda biz aromatik modda bor deb aytmaymiz ko'pincha holatda mana shunday strukturani aniqlashimiz mumkin endi biz boshqa bir moddani mana shu benzol bilan solishtirib ko'raylik mana bunday ko'rinishdagi moddani benzolda nechta vodorod bor edi oltita vodorod to'g'rimi mana bu yerda ham ko'rdik oltita vodorod endi bu moddadachi bu yerda yana beshta vodorod bor har bir uglerodda bittadan vodorod bor kelinglar chizib chiqaman mana bunday har birida bittadan vodorod demak beshta vodorod va ikkita vodorod demak yettita vodorod bor ekan agarda biz mana bu molekulaga demak bitta azotni qo'shsak to'yinganlik darajasi o'zgarmagan holatda faqatgina benzol halqasi bor bu moddada ham bu moddada ham to'g'rimi boshqa qo'shmbol halqalar yo'q to'yinmaganlik darajasi o'zgarmasa ham o'z uz o'zidan mana so bu vodorodlar soni bittaga ortyapti oltitadan yettitaga o'tyapti demak endi biz mana bu formulamizni o'zgartirishimiz kerak demak vodorod defitsiti indeksi aytib o'tishim mumkin bu holat vodorod defitsit indeksi boshqacha qilib to'yinmaganlik darajasi ham deb aytiladi balki bu ma'lumotni yuqorida aytishni unutgandirman ammo yana bir bor takrorlayman vodorod defitsit indeksi bu to'yinmaganlik darajasi bilan bir xil tushuncha vodorod defitsit indeksini hisoblash uchun endi biz nima qilishimiz kerak ekan formulani biroz o'zgartirishimiz kerak bir taqsim ikki ikki ko'paytirilgan uglerodlar soni hali hamon mana shu qismni yozib olamiz qo'shilgan ikki va shundan so'ng endi azot sonini ham qo'shishim kerak bitta azot qo'shganimga bitta vodorod ko'paydi demak azotni qo'shib qo'yaman va shundan so'ng endi vodorodlar sonini ayirib tashlasam bo'laveradi mana bunday ko'rinishda işte. kelinglar hisoblab ko'ramiz mana shu modda uchun vodorod defitsiti indeksini bir taqsim ikki uglerodlar soni oltitani tashkil etyapti qo'shamiz ikkini azot soni bittani tashkil etyapti qo'shamiz birni va ayiramiz oltini to'g'rog'i yettini bu safar yettita vodorodimiz bor endi e'tibor bering o'n ikkiga qo'shamiz ikkini o'n to'rt qo'shamiz birni o'n besh ayiramiz yettini sakkiz sakkizni ikkiga bo'ladigan bo'lsak bizda yana to'rt qiymati kelib chiqadi bu holatda ham demak aromatik halqaga tegishli bo'lgan vodorod defitsiti indeksi yoki to'yinmaganlik darajasi to'rtni tashkil etyapti demak to'rt to'ymaganlik darajaga ega bo'lgan holatni ko'rsak benzol halqasi borligi haqida o'ylashimiz mumkin endi yana bir holatni ko'raylik mana bu yerda biz vodorodni xlorga almashtirdik unda e'tibor bering benzolda oltita vodorod bor edi ammo mana bu molekulada endi vodorodlar sonini sanaydigan bo'lsak bizda beshtani tashkil etyapti mana bu beshta vodorod bu yerda vodorod yo'q demak beshta vodorod yuzaga kelyapti natijada biz formulani yana biroz o'zgartiramiz demak vodorod defitsiti indeksi endi teng bo'ladi xo'sh bizda bir taqsim ikki ikki ko'paytirilgan uglerodlar soni qo'shilgan 2 qo'shilgan n ya'ni azot soni ayrilgan vodorodlar soni va ayrilgan yana endi xlor soni ham ya'ni galogenlar soni xlor yozib qo'yamiz mana bunday demak xlorlar sonini ayirib tashlashimiz kerak ekan e'tibor bering bizda bittagina xlor qo'shilishi vodorodlar sonini bittaga kamayishini keltirib chiqardi shuning uchun ham biz xlor sonini ayirib tashlaymiz kelinglar hisoblab ko'ramiz endi bu safar bizda bir taqsim ikki oltita uglerod bor edi ikki ko'paytirilgan olti qo'shamiz ikkini azotlar soni nolga teng chunki azot yo'q bu yerda demak qo'shamiz nolni ayiramiz nechini 5 ni, to'g'rimi 5 ta vodorod bor chunki va ayiramiz xlorlar sonini 1 ni. demak bunda hisoblab ko'radigan bo'lsak e'tibor bering 2 ko'paytirilgan 6 12 ga teng ikkini qo'shsak o'n to'rt bo'ladi ni ayirsak 9 bo'ladi 1 ni ayirsak 8 bo'ladi 8 ni 1 taqsim ga ko'paytirsak yoki 2 ga bo'lsak bizda yana 4 soni kelib chiqadi 4. yana bir bor ko'rishimiz mumkin agar to'rt to'ymaganlik darajasiga ega bo'lsak biz yana mana bunday aromatik halqani olmoqdamiz o'ziga xos guruhlardan biri bu gidroksid guruh ya'ni bu holatda biz endi aromatik halqaga kislorod birikishini ko'ryapmiz eng ko'p uchraydigan organik kimyoda eng ko'p uchraydigan atomlardan biri benzolda oltita vodorod bor va fenol molekulasida esa fenol molekulasida esa sanab ko'raylikchi nechta vodorod bo'lar ekan beshta vodorod to'g'rimi va oltita -de vodorod demak bu yerda ham oltita vodorod ko'rib turibmiz molekulaga bitta kislorod kiritilishi umuman vodorodlar sonini o'zgartirmayapti demak endi biz bu safar formulani o'zgartirishimiz shart emas ekan bundan kelib chiqadiki biz oxirgi formula sifatida mana bu formulani ishlatishimiz mumkin aslini olganda ba'zi bir holatlarda bu formuladan foydalanmasdan shunchaki vodorodlar sonining o'zidan foydalanishingiz mumkin agarda azot yoki xlor boshqa galogen atomlari bo'lmasa va siz bemalol mana bu vodorod defitsiti indeksini aniqlashingiz yoki bo'lmasa to'ymaganlik darajasini aniqlashingiz mumkin bu bilan esa mana shu molekula tarkibida qanday funksional guruhlar borligini qo'sh bog' bormi halqa bormi yoki bo'lmasa aromatik guruh bormi mana shu holatni bilib olishingiz mumkin ekan bu esa yemr spektrida juda muhim hisoblanadi